Mana shu bolani ko'ryapsizlarmi? Hozir bitta ish bo'ldi. Atirini hidi shunaqangi zo'r ekanda. Keyin so'radim. "Aka, nima atir sepasiz? Man ham atirchiman. Zo'r kelar ekan", desam, bitta atirni ko'rsatdi. Как раз bizaga ham endi keluvdi u atir. U mana Manserani yangi chiqqan modeli. Buni menga yana nimasi yoqdi? Videoga olman o'sha bolani, даже o'sha yerdan hali hidi ketmagan edi. O'rtoq, mana o'zing отзыв bergin bu atir to'g'risida, yangi keldi bizaga. Zo'r ekan lekin. U birda atir otganimda yo'qmidi bu? Yetmadi. Bu hali kelmagan edi sen o'tgan paytingda. Mana hozir senda imkoniyat bor mashina olish. O'rtoq, mani Ganimed yumshoqrog'iga o'xshab ketyaptimi? O'shanga ham o'xshaydi o'zi. O'shanga ham o'xshaydi. Undan ancha sal boshqacharoq. Ganimed me'daga tegadi, a bu bo'lsa umuman me'daga tegmaydi. Zo'r ekan lekin. Maslahat beramiz sizlarga ham. Narx qiziq bo'lsa, plyus qoldirsanglar, narxini aytib o'tamiz.